Bolalar shifokori sifatida shu sirdaryoliklarga murojaat qilmoqchi edim. Mana barchamizga ma'lumki, bir necha kunlar davomida bolalarimiz orasida Dokbirmax dori vositasini qabul qilib, shu dori vositasini qabul qilgandan so'ng nojo'ya ta'sirlarini ko'ryapmiz. Bu holat bizni viloyatimizda ham 7 ta bemorda qayd etilib, bugungi kunda 4 tasi sog'ayib chiqdi, mana 3 tasi jonlantirish bo'limida davo muolajalarini davom ettirmoqda. Murojaatdan asosiy maqsadimiz nimadan iborat? Hammamizga farzandlarimiz aziz. Shuning uchun dorixonalardan dori vositalar sotib olayotgan paytida mana hammaga biz e'lon qilib chiqdik, xabarnoma tarqatdik. Xabarnoma asosida 6 yoshgacha bo'lgan bolalar orasida, ayniqsa katta bo'lsin, kichkina bo'lsin, bolalar uchun mana shu Hindistonda ishlab chiqarilgan dori vositalarini xarid qilmaslik hamda uni iste'mol qilmaslik. Ayniqsa sirop, suyuq tarkibi suyuq bo'lgan dori vositalarini. Bu masalada viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasi tomonidan viloyatdagi 6 yoshgacha bo'lgan bolalarni ro'yxati shakllantirilib, har bitta xonadonga xabarnoma tarqatildi. Agarki oxirgi paytlarda Dokbirmax dori vositasini qabul qilgan farzandlarimiz bo'ladigan bo'lsa, o'sha hududda ishlab turgan oilaviy shifokorga murojaat qilishini, hech qanaqa ta'siri ko'rinmagan holda ham shu dori vositasini qabul qilgan ekanligini ma'lum qilishlarini so'rab qolamiz. Undan tashqari, agarki bolada holsizlik, ko'ngil aynishi, qusish, tana haroratini ko'tarilishi paydo bo'ladigan bo'lsa, tezkorlik bilan 103 xizmatiga murojaat qilishlarini iltimos qilardik. Hurmatli yurtdoshlar, yana bir bor sizlardan iltimos qilamanki, farzandingizni, o'zingizni, sog'ligingizga befarq bo'lmang, ayniqsa farzandlarni. Yuqorida aytgan belgilar agar farzandingizda paydo bo'ladigan bo'lsa, sizga yaqin bo'lgan tibbiyot muassasasiga zudlik bilan murojaat qilishingizni iltimos qilib qolaman.